Assalomu alaykum, qadri baland qadrdonlarim. Fayzli bekoshxonasiga xush kelibsiz. Bugun katta oilalar uchun kam xarj va barakali pirogni birgalikda tayyorlaymiz. Ishimizni bismillahirrohmanirrohim deb idishimizga o'rtacha kattalikdagi 4 dona tuxumni chaqib olamiz. Va 1 jimdim tuz solib, 200 gram shakar solib, vinch yoki mikser yordamida oppoq quyuq massa bo'lguncha ko'pirtirib olamiz. Mana shunday quyuq massa bo'lgandan keyin tuxumli massamizga 300 gram qatiqning yarmini va qolgan yarmiga ichimlik sodasidan 1 choy qoshiq solib, yaxshilab aralashtiramiz. Qatiq bilan soda reaksiyaga kirishib, biroz ko'piradi. Mana shunday ko'pirgandan keyin qatig'imizni tuxumli massaga solib, ketidan 100 gram o'simlik yog'i solib, mikser yordamida yana bir xil massa bo'lguncha aralashtiramiz. Mana shunday bir xil massa bo'lgandan keyin keragicha un va 1 choy qoshiq qovurtma solib, o'rtacha quyuq suyuqlikda xamir tayyorlab olamiz. Mana shunday quyuq suyuqlikdagi xamir bo'lish kerak. Endi xamirimizni listimizga joylashtirib, bir tekislikda yoyib olamiz va oldindan qizib turgan duxobkamizga 180 gradusda 30-35 daqiqaga ranglari chiroyli bo'lguncha pishirib olamiz. Mana pirogimiz ham ranglari chiroyli bo'lib pishib chiqdi. Pirog oralar ham yaxshi pishganini bilish uchun mana shunday chup yordamida aniqlab olamiz. Agar chupimiz quruq chiqsa, demak, piroglarimiz orasi ham yaxshi pishgan bo'ladi. Pirog ustini xohishga ko'ra bezatib olishingiz mumkin. Men hech qanaqa bezak bermadim. Mana ko'rib turganingizdek, qay darajada yumshoqligi videoda ham ko'rinib turibdi. Agar siz bundan kichkinaroq lista tayyorlasangiz, baland pirog bo'lib chiqadi. Meni listim kattaroq edi, 30 ga 40 diametrli. Shunda ham balandligi o'ziga yetarlicha balandlikda bo'ldi deb o'ylayman. Mana oralarini ham ko'rib turibsiz, juda chiroyli pishdi, g'avak-g'avak bo'lib. Agar siz bu usulda tayyorlab ko'rmagan bo'lsangiz, tayyorlab ko'rishingizni tavsiya qilaman. Mana vilka yordamida ham bo'lib ko'rsatyapman. Juda osonlik bilan bo'linib ketadi. Qay darajada yumshoqligini yana bir bor ko'rsatdim. Video siz uchun foydali bo'ldi degan umiddaman. O'z fikrlaringizni kommentariyada qoldirib, bir dona like bosib qo'yishni unutmang. Keyingi videolarda yana g'oyibona ko'rishguncha omon bo'ling.